Даже звук i bor, kelchatni звук i bor. Даже bu ovozi ham bor, odamlarni urgan payt ovoz eshitilar ekan. Bu badanga urgan payti bu headshot. Oy oy oy, headshot chala ovozini qaranglar. Eshitilyapti, qayerdandir bilmadim, u qiziq bo'ldi, qiziq. Так, mana bu yerda to'rtta odam yondi. RJS 6-o'ringa qilgandan keyin mana shunaqa qilar ekansiz. Ну, Звук? Да. Orqaga qilgan payt ham effekti ham bor, ham звук i ham bor. Vo, buni full qilamiz. Bunisini qaranglar, yashigini qaranglar, o'rtasiga ledniy qilich, bitta o'q bilan uchta quyon. Oy, 8-o'rinni ko'rmadik-ku. 8-o'rin. Ну, так. Do'stlar, qaranglar, bu оружие kopiya birga bir chopilgan. Kelchatni ham ko'ringlar, o'zini ham ko'ringlar. Mana, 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 mana. Kelchat o'sha, ko'rinish ham o'sha, ozgina bir farq bor xolos, to'g'rimi? Yo xato gapirdimmi? Yo 80% o'xshashlik man UMP Karyak bilan ham ko'rib bo'lsam ham kardinal qo'rqmaydi unaqa narsa. Man bor narsani bor, yo'q narsani yo'q, chiroyli emasni chiroyli emas. Man paxta qo'ymayman deb bir gap bilan aytganda paxta qo'ymayman PUBGga реально aytaman, do'stlar. Karyak menga yoqdi, ultimate qiz bola yoqmadi. Ну, hammasini olaman mana shu open case'da. Bu для kontent, do'stlar. И do'stlar, man open case'ga ham boshladik. 0 UC ga oshaman hozir. Haligacha siz videomizga like bosmadingiz, obuna bosmadingiz. Insonmiz, esimizdan chiqib qoladi. Mana shu narsani eslatyapman. Hoziroq videomizga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Obuna bo'lgandan keyin qo'ng'iroqcha tugmasini ham все qilib yondirib qo'ying. Rahmat, do'stlar, rahmat, do'stlar. Sizlar menga like bosasiz, obuna bosasiz. UC ga material bilan bomba chiqdi. Oy, oy, superkar ham chiqdi bitta. Yey! Sport. Ana sportkar yozilgan. Sizlar o'qinglar ismini. Так, do'stlar. Do'stlar, biz yaqinda ikkinchi YouTube kanalimiz, Xudo xohlasa, 1 million obunachi bo'ladi. Shuning uchun albatta hissingizni qo'shib, videoga like va obuna bosib qo'ying. Rahmat kattakon. И do'stlar, kirib kelgan mana shu yangi yil hammaga omadli, fayzli, barakali, eng zo'r yil bo'lib kelsin, do'stlar. Bu chin ko'ngildan yaxshi tilaklar bilan biz open case'ni boshladik. 6x Karyaga kerak, обязательно kerak. Так, yana 540 UC. Nima deb o'ylaysan, Ramik? Bizaga 12 ming UC bor, yetadimi, yetmaydimi? Hamma narsani olib, летний Karyakni full qilishga. UC 12 ming UC yetadi, san 12 ming UCni qo'y, shu yillik planlar qanaqa planlar? Planlar. Birinchi videoga ayt obunachilarga, shu yilgi birinchi videoda ayt nimaga. 2026-yilda planlar zo'r. Xudo xohlasa, 1 million bo'lishi kerak. Ikkinchi kanal, oy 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 yo, bitta monetasini berdi, zo'r. Monetasi ham koronadek chiroyliligi. Да, do'stlar, birinchi YouTube kanalimiz 2 million qilamiz, Xudo xohlasa. Eng zo'r kontent. U o'z o'zidan bo'lmaydi 2 million, chunki uchun harakat qilish kerak, eng zo'r kontentlarni chiqarish kerak, do'stlar. Так. O, краска va do'stlar, esimdan chiqib qoldi. Man Telegramda 24 300 ming dollarga man xuddi mana shu ссылка ni ustiga и omadingiz kelsa, Xudo xohlasa, 20 30 ming UCdan oshib ketadi, 30 ming bo'ladi. Hammaga konkursda omad. Nimadir to'g'. Yo, Kardinal UC reklama qilmayotganligim. Shunday, что-то jimjit. Yo. Ana, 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 yo. Voy do. Mana do'stlar, mana реально aytinglar chatda, bola. Erkakmiz, to'g'ri gapni yozinglar. Har safar Kardinal UC deganda nimadir beradimi, yo'qmi? Честный kommentariyada yozib qoldiringlar. Bundan oldingi videomni ham ko'ringlar. 10 ta oldingi videoni ham ko'ringlar. Qachon Kardinal UC reklama qilish kerak deyman, nimadir beradi. Mana shu safar ham Karyak летний. Endi halol bo'lsin endi, halol bo'lsin, do'stlar, UC reklama. Eng arzon, eng ishonchli UC bu Kardinal UC Telegram kanali. Ссылка si mana shu videoni tagida. UC Mart lardan beri isbotlab kelingan. Shunaqa. Kardinal UC O'zbekiston bo'yicha birinchi o'rinda turadigan UC magazin, do'stlar. Va oy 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 oy, популярка si bilan berib yubordi. Populyar. Mana ko'rdinglarmi? Mana ko'rdinglarmi? Videomiz boshlanganiga уже 4 minut, 5 minut bo'ldi. Уже hamma narsani oldik. Hozir karyakchani full qilamiz. Bizga materialdan juda tez ochilar ekan. 100 ta, oy oy, 100 ta material ham bor. Так, yana nimadir? Yo, bu yo ana obuna bosib, kommentariyada вообще Ramik tizza yoki eng YouTube kanal ochsam, to'g'rimi? Yangi 31 Kechasi bugun hozir. Ha, hozir 12 bo'ldi. Ko'chalarda yurib, hamma o'rtoqlar bilan yurdik. Вообще charchaganman. И hozir soat 5. Men hozir open case qilyapman, uxlam. Harakat qilyapman. Men qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. Voy deyman, uxlamaganim natijasini berdi deb xursand bo'laman. Shuning uchun rahmat, rahmat. Like, obuna, rahmat. Gap gap bilan уже 5 minutda yuzini ham tugatdik. Buni bitta sotib olamiz, a? Okey. Okey. Так, do'stlar, unda biz mana buni sotib olamiz. Hozir ледник korrekni ham full qilib, men o'yin ichida sizlarga ko'rsataman. Assalomu alaykum, ледник. Gulchambarmi bu? Yo'q, gulch. Yangilga menga gul. Rahmat, rahmat, rahmat. И mana buni ham sotib olamiz, do'stlar. Mam. Assalomu alaykum. Qiz bola ultimate. Oy, oy, o, normal ekan. Bu yerda qanaqadir yopingan, lekin o'yinda qanaqadir ochiq sochiq. Men yana buni hali open case qilaman va men bitta odatim borda, har kuni 10 UCga 10 UCga ochaman ultimate va faqat nimadir beradi menga. Ko'p hollarda рюкзак yoki оружие beradi. Men что 10 UCga ochaman, hali isbotini Telegramga ham qo'yaman mana shu narsani. Olgan narsalarimiz и все, hamma narsani oldik. Bu bosh ultimate bosh kiyimlar ham ko'payib ketibdi. Так, mana olgan kiyimimiz ultimate. Buni basharasi o'zgarmaydimi? Faqat bir. O, ana. Ana, do'stlar. Endi сразу open case qilyapman. Anaqa bor ekan, скидка bor ekan material uchun. Mana qaranglar. 27 ta emas, 24 ta material ketar ekan. Но mayli. 3 ta material ham ancha foydali bizga. Ледник kerak, ikkinchi уровень. Qani? O, эффект попадания. 5. Alaykum, Flovi Kar 98 оружие si. Voy, voy, voy. Ay ay ay, мифический bo'ldi yana. Мифический 210 ta прокачка. Old игрок lar tushunadi bu narsani. Yo sizga mana bu chiroylimi, do'stlar? Karyak Godzillami, do'stlar? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Mani akkauntimda jami 210 ta прокачка bo'ldi. Bo'lsa, nimadir effektchasi uchun 10 ta material. Просто кайф. Endi hozir o'yin ichida man sizlarga ko'rsataman. Qani qanaqa bo'ladi buni effekti. Так, do'stlar, ultimate'ni o'yin ichidagi ko'rinishi shunaqa ko'rinishda. Вот такой qo'lda оружие mana shunaqa ko'rinishda. Вот, оружие просто кайф. Mayli, o'yin ichidagi qulay o'ynasa bo'ladi. Так, do'st. Yo'y, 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 yo'y. Yashikchasini qaranglar.